Akalar, assalomu alaykum. Tuzukmisizlar, yaxshimisizlar? Jonlaring sog' bo'lsin. Hammalang kuzatib like bosyapsizlar. Akamiz O'qchidan kelishdi. Bilsalar, o'rik, shaftoli pishadigan joydan. Akamiz mashinalarni полный ходовой ni qilib beramiz, full qilib, чётко qilib, bo'lgan jarayonni qo'yamiz, birgalikda ko'rasizlar. Ketdik. Akalar, boshlagan mashinamiz tayyor bo'ldi. Full qilib ходовой larni qilib berdik. Чётко qilib. Mashina o'ta go'zal va o'ta yumshoq bo'ldi. Akamiz yurib ko'rib baho beradilar. Birgalikda ko'ramiz. Ketdik. Akamiz yurib kelishdi. Hozir natijani so'raymiz o'zlaridan. Aka, mashina qalay bo'libdi? Juda go'zal, rahmat, qo'lingiz dard ko'rmasin. Ya, joningiz sog' bo'lsin. Вообще мягкий bo'libdi, shunaqa chiroyli, mazza. Gap videolarda ko'rganingiz ham bo'libdi. Ha, undan ham ortiq, undan ham a'lo. Rahmat, qo'lingiz dard ko'rmasin. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar, shunaqa xizmat kerak bo'lsa kelaverasizlar. Manzilimiz Qo'qon shaharida, nomerlar qoldiramiz. Bittadan like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bundan-da qiziq videolar qo'yamiz. Sog' bo'linglar.